Birgina bag'ringizga bosib, "Hammasi yaxshi bo'ladi", deyishingizga muhtoj ojizangizning. Siz dunyodagi eng yaxshi erkaksiz, siz dunyodagi eng yaxshi otasiz va sizning ko'zlaringizda o'zimning aksimni ko'rsam, baxtli bo'laman. Qalbingizni har urishida o'zimning ismimni eshitsam, baxtli bo'laman. Va qachondir jahlingiz chiqqanda, qovog'ingiz o'yilganda, bilmasdan jerkib qo'ysangiz, tan olaman, xafayam bo'laman. Ana shunday holatlarda, qalbim qayerdadir og'riganda, xafa bo'lganda, birgina bag'ringizga bosib, "Hammasi yaxshi bo'ladi", deyishingizga muhtoj ayolingiz, ojizangizning. Boringizga shukur, sizni Olloh uchun yaxshi ko'raman.